hazim poytaxtimiz toshkent bugun markaziy osiyo mintaqasining siyosiy iqtisodiy va madaniy markaziga aylangan xalqaro ahamiyatga ega yirik anjumanlarning toshkentda o'tkazib borilayotganligi buning ifodasidir poytaxtimiz eng go'zal yashil shahar yashash uchun qulay shahar deya e'tirof etilishi bejizga emas u bunga munosib lekin hayot bir joyda to'xtab turmaydi u doimo yangilikni va o'zgarishlarni talab etadi azim toshkentimiz prezidentimizning doimiy e'tiborida xabaringiz bor davlatimiz rahbari shavkat mirziyoyev qisqa davr mobaynida chilonzor olmazor shayxontohur yashnobod uchtepa mirzo ulug'bek tumanlarida bo'lib har biri bilan alohida tanishdi tumanlarni ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirish bo'yicha istiqbolli loyihalarni ko'zdan kechirib aholi farovonligini oshirish yashash sharoitlarini yaxshilash odamlarni qiynayotgan masalalarni joyida hal etish bo'yicha aniq yo'nalishlar va vazifalarni belgilab berdi hozirda bu borada ulkan hajmdagi ishlar olib borilmoqda prezidentimiz tashrif buyurgan poytaxtimizning navbatdagi manzillari ham aynan aholimiz turmush farovonligini yaxshilash sharoitlar ko'lamini yanada kengaytirishga qaratilganligi bilan ahamiyatlidir bugun Sergili tumani juda katta qurilish maydoniga aylangan mamlakatimiz prezidenti shavkat mirziyoyev tashabbusi bilan bu yerda 4000 dan ziyod oilalar uchun 7 qavatdan iborat bir ikki uch xonali arzon uy joylar bunyod etilmoqda tumanda jami 102 ta ko'p qavatli uylar quriladi shu yilning 1 sentyabriga qadar mazkur uylarning 66 tasini foydalanishga topshirish rejalashtirilgan hozirda ularning aksariyatida qurilish ishlari nihoyasiga yetkazilmoqda davlatimiz rahbari tumanning oltinchi mikrorayonida qurilayotgan ushbu uylar yaratilgan sharoitlar namunalar va yangi loyihalar bilan tanishdi aholini uy joy bilan ta'minlash masalasi doimo eng dolzarb masala bo'lib kelgan prezidentimiz keyingi oylarda bir necha bor Sergili tumaniga tashrif buyurib shahar aholisi uchun bu yerda zamonaviy uy joylar bunyod etish barcha infratuzilmalarni yaratish yo'nalishlariga alohida e'tibor qaratib kelmoqda albatta bunday uy joylar respublikamizning barcha tuman va shaharlarida qurilmoqda lekin sergelidagi uy joylar bu boradagi katta bunyodkorlikning dastlabki loyihasidir davlatimiz rahbari yaqinda foydalanishga topshirilishi rejalashtirilayotgan yangi uylarni kirib ko'rdi xonalar shinam bu yerda milliy an'analarimiz zamonaviy texnologiya hisobga olinib qurilish ishlari olib borilgan eng muhimi bir oilaning baxtli hayot kechirishi uchun barcha sharoit bor va arzon prezidentimiz quruvchilar va loyihachilar ishini yuksak baholadi shu yerning o'zida davlatimiz rahbari shavkat mirziyoyevga sergeli tumanida qad ko'tarayotgan yangi mikrorayonlar ularning infratuzilmalari qurilayotgan maktab va bog'chalar xizmat ko'rsatish shahobchalari yangi quvvatdagi elektr energiyasi gaz ta'minoti kanalizatsiya tizimi ko'p qavatli avtomobil turar joylari savdo majmualari bo'yicha loyihalar xususida axborot berildi prezidentimiz aholini 2017-2018-2019 yillarda uy joy bilan ta'minlash yuzasidan aniq maqsadli yo'nalishlarni belgilab olish zarurligini ta'kidlar ekan boshqa biron bir masalada kechikish mumkindir lekin uy qurish masalasida mutlaqo kechikish mumkin emas chunki bu masala zamirda oddiy odamlarning taqdiri yotibdi bu masala bevosita ularning kayfiyatiga bog'liqdir dedi davlatimiz rahbari quruvchi tashkilotlar faoliyatini rag'batlantirish bunday joylarga ko'chib kelayotgan ayollar yoshlar uchun yangi ish joylarini tashkil etish erta indin o'zining yangi xonadonlariga ega bo'ladigan baxtli oilalarda bu mening uyim mening mahallam mening hududim degan qarashlarni yanada shakllantirish atrofni bog'u gulzorga aylantirish yuzasidan o'z fikr mulohazalarini bildirdi mazkur sohadagi ishlarni yanada jonlantirish bo'yicha mutasaddilarga aniq topshiriqlar berdi